Odamlarning yaxshi yashashi uchun eng zarur bo'lgan manbalardan biri bu energiyadir. Aytish kerak, so'nggi yillarda bu borada amalga oshirilgan islohotlar natijasida uzilishlar anchagina kamaydi, ammo kuz va qish mavsumida aholining energiyaga bo'lgan talabi keskin ortishi natijasida barcha og'irlik elektr tarmoqlariga tushmoqda. Bugungi kunda yurtimizda 2-3 milliard kilovatt soat elektr energiyasiga qo'shimcha talab bor. Kelgusi 5 yilda bu ehtiyoj 10 milliard kilovatt soatga oshishi kutilmoqda. Bunday vaziyatda eng samarali yo'l esa korxona, bog'cha, maktab va shifoxonalarda muqobil energiyadan foydalanishni ko'paytirishdir. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 10 iyun kuni o'tkazilgan yig'ilish aynan mana shu masalaga bag'ishlandi. Agar qo'limdagi mana bu meva urug'ini ko'mib qo'yadigan bo'lsak, vaqt kelib bu katta bir mevali daraxtga aylanadi va undan yaxshigina hosil ham olish mumkin. Albatta, uning rivojlanishida suv, tuproq va havodan tashqari quyosh nuri ham kerak bo'ladi. Odatda biz quyosh nurini faqat qishloq xo'jaligida foydalari haqida gapiramiz. Vaholanki, zamonaviy ilm-fan quyosh nuridan nafaqat hosil yetishtirish, balki energiya yaratishni ham taklif qilyapti. Tasavvur qilyapsizmi? Quyosh nuri bitmas, tuganmas energiya manbai. Faqat biz shu paytgacha undan deyarli foydalanmaganmiz. Toshkent shahrining Yakkasaroy tumanida yashovchi Rustamjon Yodgorov esa buni sal oldinroq o'ylagan. Shu sababli u o'tgan 2021 yildanoq o'z xonadonida mahalliy elektr energiyasi ishlab chiqara boshlagan. Men 2 yil bo'ldi o'zim xonadonimga quyosh fotovoltaik stansiyasini o'rnatganman. Hozir bilsanglar, men o'tgan yil noyabrdan sotish ham yo'lga qo'yilgan. Shu bugungi kungacha anchagina energiya iqtisod qilindi. Iyul oyida narxlarni anaqasi hozir ko'rib chiqilayotgan ekan. Agar narxlar haqiqatdan oshsa, endi bu yoqqa foydaga kirishish ham boshlaymiz, xudo xolisa. 10 iyun kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tgan video selektor yig'ilishida ham aynan qayta tiklanuvchi energiyadan foydalanishni kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Bir yilda O'zbekistonda 10 milliard dollarlik gaz va elektr iste'mol qilinadi. Agar buning 10%ini iqtisod qilishni o'rgansak, bir yilda o'zida 1 milliard dollar boshqa ehtiyojlar uchun sarflash mumkin. Odamlarning yaxshi yashashlari uchun eng zarur manbalardan biri bu energiya. So'nggi yillardagi islohotlar natijasida sohadagi uzilishlar ancha kamaydi. Lekin kuz-qish mavsumida aholining energiyaga bo'lgan ehtiyoji keskin oshishi sababli barcha og'irlik elektr tarmoqlariga tushmoqda. Bugungi kunda yurtimizda elektr energiyasiga 2-3 milliard kilovatt soat qo'shimcha talab bor. Bu ko'rsatkich esa kelgusi 5 yilda 10 milliard kilovatt soatga borib yetishi mumkin. Xo'sh, bunday vaziyatda qanday yo'l tutish kerak? Bunday vaziyatda eng samarali yo'l uy, korxona, bog'cha, maktab va shifoxonalarda muqobil energiyadan foydalanishni ko'paytirishdir. Shu bois yig'ilishda qayta tiklanuvchi energiya uskunalarini keng joriy etish, bu borada aholini qo'llab-quvvatlash chora-tadbirlari muhokama qilindi. Bu borada 2019 yilda alohida jamg'arma tashkil qilib, alohida byudjetdan subsidiya berish tizimi joriy etildi. Lekin bironta viloyat, tuman, shahar hokimida yoki vazirda o'z tizimidagi tashkilotlarda energiya iste'moli uni tejash, muqobil energiya uskunalarini o'rnatish bo'yicha hisob-kitob umuman yo'q. Joriy qilingan subsidiya va kompensatsiyalardan birontasi o'z tarmog'i yoki hududida foydalanish bo'yicha harakat ham qilmagan. Agar katta-katta loyihalar qilish kerak bo'lsa, bizga elektr energiya havoda kerak. Tadbirkorlik subyektlari ko'payapti. Investitsiya kelyapti. Unga nima kerak? Elektr kerak. Bugungi masala umummilliy ahamiyatga egaligini hammamiz tushunishimiz kerak. Endilikda aholi va tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash uchun yangi tizim belgilandi. Ushbu tizimga ko'ra, har bir o'rnatilgan quyosh va shamol elektr uskunasi uchun quvvatiga qarab 15 million so'mgacha, suv isitish qurilmasi uchun esa 2 million so'mgacha kompensatsiya to'lanadi. Yoki uskuna qiymatini 3 yil ichida foizsiz bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati yaratiladi. Bu juda katta iqtisodiy manfaat keltiradi. Bu tizimni Energetika vazirligi maxsus jamg'armasi orqali joriy etamiz. Vositachi hech kerak emas. Yana bir qulay tomoni, odamlar buning uchun biron bir idoraga borib yurmaydi. Hamma hujjatlar uskuna xarid qilinadigan joyning o'zida hal etib beriladi. Uskuna qilishga juda katta imkoniyatlarimiz bor, lekin uskunani sotib olmayapti hech kim. Buni sotib olish uchun men sharoit yaratyapman. Iqtisod qilish uchun sharoit yaratyapman. Davlatimiz rahbari barcha jarayonlarni raqamlashtirib, ushbu yangi tizimni 1-sentyabrdan yo'lga qo'yish bo'yicha ko'rsatma berdi. Ishlab chiqaruvchilar oldiga qo'yilgan vazifalarni bajarilishi ustidan Energetika vazirligi nazorat o'rnatish kerak, ya'niki o'rnatib bergan qurilmasini
kafolatli ishlashini, servis xizmati ko'rsatilishini ham nazorat qilish kerak. Shu bilan birga bizning tizimdagi hududiy elektr tarmoqlari korxonalari tomonidan mana shu uskunalarni iste'molchilarga o'rnatish ishlariga amaliy yordam berish bo'yicha topshiriqlar berildi. Alohida e'tibor ehtiyojmand oilalar olis va chekka hududlarni shunday energiya manbalari bilan ta'minlash masalasiga qaratildi. Yangi O'zbekiston massivlarida qurilayotgan ko'p qavatli uylar obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida ko'cha chiroqlariga muqobil energiya uskunalari o'rnatish zarurligi ta'kidlandi. Joriy yilda kamida 5000 ta daftarlarga kirgan oilalarni kelgusi yilda yana 10000 tasini suv isitish qurilmasi bilan ta'minlash choralari ko'rilsin. Yig'ilishda joylardagi ijobiy tajribalar ham ko'rsatib o'tildi. Misol uchun Mendeleyev nomidagi kimyo texnologiya universitetida quyoshdan quvvat oluvchi 100 kilovatli uskuna va 36 ta suv isitish qurilmasi o'rnatilgan bo'lib, yiliga qariyb 2 milliard so'mlik elektr energiyasi tejalmoqda. Bunday ishlarni ommalashtirib, maktabgacha ta'lim muassasalari, maktab, tibbiyot va boshqa ijtimoiy obyektlarda bosqichma-bosqich muqobil energiya uskunalari o'rnatish vazifasi qo'yildi. Mana shu chora-tadbirlarni amalga oshirilishi natijasida mamlakatimizda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini joriy qilish sohasida yangi ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish bilan bog'liq umumiy qiymati 1 trillion so'mlik yangi bozor shakllanadi. Bu borada qilinayotgan ishlar mamlakatimizda tabiiy resurslardan oqilona foydalanish, yashil iqtisodiyotga o'tishni yanada jadallashtirish, quyosh va shamol energiyasidan yanada oqilona foydalanish bo'yicha yangi imkoniyatlarni ochib beradi. Prezident barcha vazirlik va idora, hokimlik, mahalla binolarini ham muqobil energiyaga o'tkazish vaqti kelganini ta'kidladi. Shu bois Moliya vazirligiga davlat idoralarida energiya resurslari iste'moli bo'yicha me'yorlarni belgilash, iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy obyektlarda energiya tejamkorlik milliy dasturini ishlab chiqish topshirildi. Hozir ayni vaqtda iyun oyi va havo harorati o'rtacha 30-37 darajani tashkil qilyapti. Ko'pchilik o'zini soya salqinga olayotgan bir paytda esa quyosh panelidan foydalanuvchilar energiya yig'ib olish uchun bu ham ajoyib mavsum ekanini aytishyapti. Ixtiyor Siddiqov, Zohidjon Mamasoliyev, Sardor Lutfullayev, Yangi zamon dasturi uchun maxsus.